realme o'n pro plyus smartfoni o'zbekistonga kelmoqda assalomu alaykum uzt kanaliga xush kelibsiz realmi ning o'zbekistondagi bo'limi o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarda realme o'n pro plus smartfonini tizer qilishni boshladi ma'lum bo'lishicha kompaniyaning flagman smartfoni tez kunda mamlakat hududiga sotuvga chiqariladi realme o'n pro plyus smartfoni ilk marotaba o'tgan yilning noyabr oyi oxirida xitoyda taqdim qilingan edi ushbu model kompaniyaning yon tomonlari egilgan ekranga ega birinchi smartfoni hisoblanadi shuningdek ekranni o'rab turadigan ramkalar ham sezilarli darajada ingichka texnik xususiyatlarga keladigan bo'lsak qurilma olti yetti dyumli bir yuz yigirma gers yangilanish tezligiga ega bo'lgan full hd plyus ekranga ega ekran, ekran yuqori markazidan o'rin olgan selfi kamera o'n olti megapikel orqa tomondagi ikki yumaloq kamera orolning biri bir yuz sakkiz megapiksel asosiy ikkinchisi esa ikkita sakkiz megapiksel ultra keng va ikki megapiksel makro kameralarni o'z ichiga oladi kapot ostida qurilma dimensity bir ming sakson chipsei sakkiz o'n ikki gegabayt operativ bir yuz yigirma sakkiz va ikki yuz ellik olti gegabayt doimiy xotira va besh ming milie soat batareyaga ega smartfon android o'n uchga asoslangan realme ui to'rt operatsion tizimida ishlaydi va u besh tarmogini qo'llab quvvatlaydi Realme on pro plyus smartfonning o'zbekiston uchun narxi hozircha noma'lum ammo joybox.uz veb saytida uning o'n ikkiga ikki yuz xotirali variantlisi besh million ikki yuz so'm narxida keltirilgan ta'kidlash joizki smartfonning xuddi shunday xotira konfiguratsiyadagi ega xitoydagi varianti 2299 yuan uch million yetti yuz yetmish ming so'm narxda ta taqdim qilingan afsuski realme o'zbekiston yangi telefon sotuvlari qachon boshlanishini ma'lum qilganicha yo'q qolaversa kompaniya hozircha faqat realme o'n pro plyus modelinigina tizzer qilmoqda uning kasi realmi o'n pro modelidan esa hozircha darak yo'q bu boradagi yangiliklarni biz bilan birgalikda kuzatishda davom eting Buning uchun esa kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingiz kifoya shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi video yoqqan bo'lsa layk bosing kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va videoni do'stlaringizga ham ulashing keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling